Abbas, shopping qilajak edim, aqcha bersa. Voy. Birinchidan sansirama, ikkinchidan ismda aytib chaqirmaydi. Jonim, Eritishni bilasan-da. To'mpag'im, Voy, alpamisan. Voy, alpomish kuyovman lekin. Bo'ldi, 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 bo'ldi. O, kampir o'ldi, qadasiga ham pul kerak hali. Bor, shopping qilib chiq. Ay. Alpamisan. Ha, mana, bo'ldi. Bo'ldi, ket. Voy, yomon pul olar ekan bu, ey. Shopping qilaman, shopping qilaman. To'xtang. Erkaklarga mumkin emas. Bu yer faqat suluv qizlarimiz uchun. Voy, men bularni hammasini sotib olaman. Voy, buni qara. Voy, bularni asalligini. Hammasi 80 million ekan. Voy, bularni. Voy, bularni mo'miqligini. Tepa qator hammasi 65 million ekan. Voy, ko'ylisi ham bor ekan. Narxlari 50 million. Ichkarida bundan ham zo'rlari bo'lsa kerak. Voy, bularni chiroyligini, bunaqa narx qayerda bor? Tepa qatorlarimiz 180 mingdan, past qatorlarimiz esa 150 mingdan ekan. Erkaklar qizlarimiz uchun momiq oyoq kiyimlar 50 mingdan 80 minggacha. Voy! Yumshoq xalatlarimizni narxi esa 100 mingdan 125 minggacha. Manzilimiz TMT Fashion Minor metrosini ro'parasida. Kutaman, suluvlarim.